Men sizlarga nima degandim? Kaltakxo'rlar! Onam keldilar. O'zi bitta bitta chiq tashladik. Senga balo bormi? Ko'ylak bilan cho'mildim-ku. Yer cho'milmay it bola kirga. Ey, bo'llaring tez tez yerlar chopiq qil. Qilolmiz-ku. Tezlashlaring, g'azilla, g'azilla, bo'l tez tez. Ana endi hamma joyimiz chang bo'ldi, cho'milishga ruxsat olamiz. Ket, davay. Davay shunday qilamiz. Ona ishlar qilib o'lik, hamma yo'g'imiz chang bo'lishi shunga ariqqa borib. Ha, hozir suv tayyorlayapman, bola. Yo, siz avora bo'lmang, biz ariqqa borib bitta-bitta tashlab. Rahmat, maza qildik. Kirib aytgin, loy qildik, hamma joyimiz loy bo'lib, bitta tashlab kelaylik de. Ha, bugun Tangemni qo'lida qirol tabibi o'limi oldidan yozgan xat bor ekan. Endi hech kim nega noto'g'ri Ona akam bilan loy qildik o'sha. Million marta aytaman, serial ko'rganimni xalaqit bermagin deb sen kuchuklarga. Nima bo'lib tugadi endi hozir bular? Nima bo'lib tugadi? Qo'lim chakki bo'ldi. Ha deb aytavermagin, bari bormaymiz cho'milishga. Gazga issiq suv qo'yib ustimizdan quyamiz. Bilarkansizlar. Cho'milishga ruxsat olib bersang, senga nasihat beramiz. Yanga Shahboz erkaklar bilan cho'milishga borib turib. Yo'q dedilarmi? Hammang uxlab bet bo'ldi. Man yotishim kim yopti? Yaxshi yotib turinglar. Qisib yotay. Uyg'onmadilarmi? Yo'q. Ketdi. Suv tagi kim ko'p o'tirsa o'ynaymizmi? Onam ham buni aytgan kelgandim. Bu yoqqa chiq! Yoshlik sani o'ylamagan kim.